Online dersimizi başlayınız. Dersimiz ameli meşruat bulup bunun mavzusu uzluksiz tasodifiy miqdor deb ataladım. Sizga ma'lumki tasodifiy miqdorlar iki türge bo'linadi: diskret ve uzluksiz. Diskret tasodifiy miqdor deb shakli yo'q sanoq sonda qiymatlarni qabul qiluvchi tasodifiy miqdorlarga aytiladi. Agar tasodifiy miqdorni qabul qilish mumkin qiymatlari biror shakli yo'q cheksiz oraliqni to'ldirsa, holda bunday tasodifiy miqdorga uzluksiz tasodifiy miqdor deyiladi. Uzluksiz tasodifiy miqdorning zichlik funksiyasi deb shu tasodifiy miqdorning taqsimot funksiyasidan olingan birinchi tartib asosida aytiladi. Agar biz uzluksiz tasodifiy miqdorning zichlik funksiyasini kichkina fx bilan belgilasak, u holda kichkina fx teng katta fx dan olingan birinchi tartib asosida bo'ladi. Katta fx bu tasodifiy miqdorning taqsimot funksiyasi. Zichlik funksiyasi quyidagi xoslarga ega. Birinchi xosa: fx zichlik funksiyasi manfiy emas, ya'ni fx katta yoki teng bo'ladi. Ikkinchi xosa: uzluksiz tasodifiy miqdorning ab oraliqqa tegishli qiymat qabul qilish ehtimolligi zichlik funksiyasining a dan b gacha olingan aniq integralga teng, ya'ni x tasodifiy miqdorining ab oraliqdan qiymat qabul qilish ehtimolligi teng integral a dan b gacha fx dx bo'ladi. Uchinchi xosa: uzluksiz tasodifiy miqdorining taqsimot funksiyasi zichlik funksiyasi orqali quyidagicha ifodalanadi: katta fx teng integral minus cheksin x gacha ft dt. To'rtinchi xosa: zichlik funksiyadan minus cheksdan plus cheksgacha olingan osmasi integral 1 ga teng, ya'ni minus cheksdan plus cheksgacha fx dx teng 1. Endi biz topshiriqlarni bajarish uchun ayrim namunalar va ko'rsatmalar beramiz. Birinchi misol: x tasodifiy miqdorining zichlik funksiyasi fx teng a bo'lingan 1 plus x kvadrat tenglikdan berilgan o'zgarmas a parametrini toping. Bu topshiriqni bajarishda biz zichlik funksiyasining 4-chi xossasidan, ya'ni minus cheksdan plus cheksgacha integral fx dx teng 1 munosabatdan foydalanamiz. Bizning holimiz uchun bu munosabat minus cheksdan plus cheksgacha a bo'lingan 1 plus x kvadrat dx teng 1 ko'rinishida bo'ladi. Bu tenglikning chap tomonidagi xosmasi integral qanday hisoblanishini siz matematik analiz kursidan bilasiz. A ko'paytirilgan limit d integralda plus cheksga, c integralda minus cheksga, c dan d gacha 1 bo'lingan 1 plus x kvadrat dx teng a ko'paytirilgan limit d integralda plus cheksga, c integralda minus cheksga arttangiz x c dan d gacha teng a qavushda, demak p bo'lingan 2 minus qavushda minus p bo'lingan 2 qavush yopilgan, yana qavush yopilgan teng a p. Yuqoridagi tenglikning o'ng tomoni 1 ga teng bo'lgani uchun biz buni 1 ga tenglashtirib olsak, a teng 1 bo'lingan p ekanligiga ega bo'lamiz. Ikkinchi misol: x uzluksiz tasodifiy miqdorining zichlik funksiyasi berilgan, kichkina fx teng x kichik yoki teng 0 bo'lsa 0 ga, agar x 0 dan katta kichik yoki teng 2 dan bo'lsa b x ga, agar x katta 2 dan bo'lsa 1 ga. B ni top aniqlang. Bu topshiriqni bajarish uchun biz 4-chi xossadan foydalanishimiz kerak bo'ladi. 3-chi misol: televizorning buzilma ishlashi ehtimolligi ushbu ko'rsatkichda qonun bo'yicha taqsimlangan: fx kichkina fx teng 0.2 y daraja ko'paytirilgan y darajasi minus 0.2 t t katta 0 dan. Televizorning kamida 1000 soat buzilma ishlash ehtimolligini toping. Bu topshiriqni bajarishda biz qarama qarshi hodisalar ehtimollar orasidagi munosabatdan foydalanamiz. Bizni holimiz uchun bu x ning 1000 dan katta yoki teng bo'lishi ehtimolligi teng bo'ladi 1 minus p x ning 0 dan katta 1000 dan kichik bo'lishi ehtimolligi. Va so'ngra ikkinchi fosadan foydalanish yetarli bo'ladi. 4-chi misol: quyidagi funksiyalardan qaysilari zichlik funksiyasi bo'ladi? Zichlik funksiyasi ta'rifi xossasiga asosan, demak, zichlik funksiyasi manfiy bo'lolmaydi. Shuning uchun ham, demak, bu f1x teng minus x kvadrat funksiyasi zichlik funksiyasi bo'lolmaydi. 5-chi misol: tasodifiy miqdori zichlik funksiyasi fx teng, agar x teng modeli h dan kichik bo'lsa 3 bo'lingan 2x kvadratga, agar x teng modeli h dan katta bo'lsa 0 ga bo'lsa, h ning qiymatini toping. Bu topshiriqni bajarishda 4-chi xossadan foydalaniladi. Bu yerda integralning chegaralarida h qatnashadi. 6-chi misol: agar x tasodifiy miqdorining taqsimot funksiyasi katta fx teng x kichik minus 1 dan bo'lsa, kichik yoki minus 1 dan bo'lsa 0 ga, agar x minus 1 dan katta, kichik yoki 2 dan bo'lsa a ko'paytirilgan qavushda x plus 1 ning kvadrati, agar x 2 dan katta bo'lsa 1 bo'lsa, o'zgarmas a ning qiymatini toping. Bu topshiriqni bajarish uchun oldin zichlik funksiyasini topib olish kerak. Buning uchun, demak, taqsimot funksiyasini hosil olish kerak, so'ngra esa 4-chi xossadan foydalanish kerak bo'ladi.
7-chi misol. Tasodif miqdorini tekshirish funksiyasi fx kichkina fx teng x kichik minus pi bo'lingan 4 2 dan bo'lsa 0 ga, agar x ning qiymati minus pi bo'lingan 2 dan katta plus pi bo'lingan 2 dan kichik bo'lsa a kosinus x ga, agar x ning qiymati katta pi bo'lingan 2 dan bo'lsa 0 bo'lsa o'zgarmas a ning qiymatini va taqsimot funksiyasini toping. Bu topshiriqni bajarishda biz 4-3-xosalardan foydalanamiz. Biz bu topshiriqning yechilishini namoyish qilamiz. 4-xosaga asosan minus x dan plus x kichik fx dx teng 1 ligini inobatga olsak, bizning holimiz uchun minus pi bo'lingan 2 dan plus pi bo'lingan 2 gacha a kosinus x dx teng 1 bo'ladi. Bundan oddiy hisoblashlardan keyin a qovushda 1 plus 1 teng 1 ga ega bo'lamiz. Bundan a teng 2 dan 1 bo'ladi. Demak, f kichkina fx kichik misalning ko'rinishi x kichik minus pi bo'lingan 2 dan bo'lsa 0 ga, agar x katta yoki teng minus pi bo'lingan 2 dan kichik yoki pi bo'lingan 2 dan bo'lsa kosinus x bo'lingan 2 ga, agar x katta pi bo'lingan 2 dan bo'lsa 0 ko'rinishda bo'ladi. Endi taqsimot funksiyasining ko'rinishini topamiz. 3-xossaga ko'ra, demak, katta fx teng integral minus x dan x gacha kichkina fx dx edi. Agar x kichik minus pi bo'lingan 2 dan bo'lsa fx teng bo'ladi minus x dan x gacha 0 dt 0 ga, chunki x kichik minus pi bo'lingan 2 dan bo'lganda kichik funksiyani 0 ga teng. Agar x katta minus pi bo'lingan 2 dan kichik plus pi bo'lingan 2 dan bo'lsa vaqt fx teng minus x dan minus pi bo'lingan 2 gacha 0 dx plus minus pi bo'lingan 2 dan x gacha kosinus t bo'lingan 2 dt teng 2 dan 1 qavishda sinus x plus 1 bo'ladi. Agar x pi bo'lingan 2 dan katta bo'lsa fx teng minus x dan minus pi bo'lingan 2 gacha 0 dx plus minus pi bo'lingan 2 dan pi bo'lingan 2 gacha kosinus x dx plus integral pi bo'lingan 2 dan x gacha 0 dt bu ham teng bo'ladi 2 dan 1 qavishda sinus pi bo'lingan 2 minus sinus qavishda minus pi bo'lingan 2 qavish yopilgan teng 2 dan 1 1 qavishda 1 plus 1 teng 1 bo'ladi. Demak, taqsimot funksiyasining ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Agar x kichik minus pi bo'lingan 2 dan bo'lsa 0, agar x minus pi bo'lingan 2 plus pi bo'lingan 2 kesmaga tegishli bo'lsa 2 dan 1 sinus x plus 1 ga teng qavishda 2 dan 1 sinus x plus 1 qavishda, agar x katta pi bo'lingan 2 dan bo'lsa 1 bo'ladi. 8-chi misol, agar x tasodif miqdor 0 a kesimida tekis taqsimlangan va x ning pi bo'lingan x ning 3dan 1 dan katta qiymat qabul qilish ehtimolligi 3dan 1 bo'lsa, a ning qiymatini toping. Bu topshiriqni bajarishda biz avvalambor tekis taqsimotning zichlik funksiyasi ifodasidan foydalanamiz. Bizga ma'lumki, agar x tasodif miqdor a b kesimida tekis taqsimlangan bo'lsa, uning zichlik funksiyasi fx teng edi. 1 bo'lingan b minus agar x teng x tegishli ab kesmaga bo'lsa, aks holda 0 ga teng edi. Bizning holimizda bu oraliq 0 a bo'lgani uchun, demak, zichlik funksiya bu yerda teng bo'ladi 1 bo'lingan a ga, agar x tegishli 0 a kesmaga, aks holda 0 bo'ladi. Va so'ngra, demak, 2-xossadan foydalanish maqsadiga muvofiq bo'ladim. Sizlar bilan o'quv xonalarida yaqin o'rta ko'rish niyat qilganda xayrlashamiz. E'tiborlar uchun rahmat.